Barchaga salom obunachilar, sizlar bilan Ahror Roblox bo'ladi. Bugun biz Adham bilan kamonni kuchaytirish videosining ikkinchi qismini olamiz, to'g'rimi? Menga 173 dan beribdi. Necha? 173. Men 690, 639. Rosa. Rostun. Do'stlar, men ham birinchi qismini deganimizga ikki aholi bilan bitta kanal ochdim. Ha. Robloxdan ikkimiz bir kanal ochdik. Bizning ikkalamizning asosiy kanalimiz. Mana shu. Shuning uchun meni kanalimga tezroq obuna bo'ling. Avvalgi qismda Akbar Minecraft ham kelgandi. Unga obuna bo'lib, nega Akbar Minecraft, nega Robloxda o'ynamayapsiz? Ahror Roblox bilan de. Ahror Adham bilan denglar, iltimos obunachilar. 100 ming eslasan o'tish kerak. Men ikkinchi kanalimga qolgan. Bo'ldi. Keyingisini o't. 750ta jahon. To'xta. 100 000 so'm. 2 million. Voy biling. Manda 75 000 so'm. Bu 382dan. Hoppa atamiz, keyin hoppa atamiz, hoppa atamiz. Sizlarni yo'yamiz. Bam bam tayo. Beram shu suvni qo'limizga. 382dan beribdi. Hozir botda o'lib ketmasam senga 800likdan beraman. Ye! Men o'tgandim bu yoqqa. Ha, bosinga ham, o'zingga ham 500 yunisni chichib yubordim. Aytgan bo'lsam 500 yunis chichib yubordim. Rostini aytyapman. Ketdik, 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 ketdik. Nega qotib turibsan? Ha? Rostdan mana endi berding. Ye, mana botni qara, yotishini qara. Qanday tirildi? Sushini yaxshi ko'rishadi ular. Mana maskopman. Qaysini? Voy bilmay. Jonim chekib yubordi-yu. Endi Bitga o'tamiz, bitga o'tamiz, bitga o'tamiz, bitga o'tamiz, bitga o'tamiz, bitga o'tamiz. Bitta otamiz keyin. Vacha-cha, vacha-cha. Men hozir bu yerdan surmasam bo'lmaydi endi. Aniq suraman bu yerdan 500 ni. Yana avvalgidek bo'ladi. 70. Endi 976dan bir tutdi. Bera tursam ham mana 976. Ha, 3-robitani at deydi baribir. Atishga majbur atdi baribir. Yaxshi. Bo'lakay, siz bo'lakay sushilar bilan jaytansiga bo'ycha. Endi bo'lakay sushilar kechirib qo'yasizlar. Lekin men bu xohlamga mana bo'lakay sushilarni bitirib berdi. Endi katta sushi, undan katta. Aslan 5 marta qayta so'rashsang qizilda aytib bilasan ekan. Keyingisi dada, amin nasasi. Dadasi. Akasi. Akasidan akasi. Shab odam. Odam deb bo'ldi. Ish bitdi. O'zingisi shayton odam. Nima shayton? Oddiy odam tutgan makarani. Bosini ham shunaqa usulda yo'yamiz. Bu bo'lmas. Va menga bu 18. Ye. Ye, блин. Ham Oxirgi odam borganda Venussiz keldim. Noshukur bo'laman shunaqa ham. 200dan o'tsam 276 bilaman, men ham 976dan deb turadi. Keyingisi shaytonadan va bu mana bu 48, ya'ni 20 k jonlar bor. Kimni o'ldiryapsan? Mana sen ko'rmaysan. Ha, mayli, menga ko'rinadi. Bolakay eng qiyini. Mana shu yana bitta bolakaylar, faqat bu kuchli yo'q. Ana u bolakaylar kuchli yo'q. Bu bolakaylar. Yaxshi 10 minutdan oldim, iz Ben bordi. 25 minutdan qaytdim. 30 minutdan menga 245. Endi tasavvur qilyapman, keyingi Hobbit'da Qanchadan? 496 qotilsam, 3ta qotilsam. 64 dan beryapti. 80 ga borish kerak edi. Bitta, uchta. 80 dedi-ku. Bir, Mana shu videoni kommentariyasiga 80 deb yozib yuboringlar do'stlar. Nima yomonmi? Bu to'rtkalarni ham yo'qotdim. Yomon emas, o'zim aytdim. E billa pet ochib olsam bo'lar ekan. Qayta tug'ilishayotgandimda, billing. Yomon aytdim. Keyingi Rusdagidagi yeni yosh bolalar. Bundan qayta tug'ilishadamiz. Bu yosh bolalar o'zi haqiqiy yosh bola. Endi kattarog'i keldi yosh bolalar. 200 qachon. Faqat men ham ularni o'ldirib bilaman. Yana 200 ga, yana 200 ga 30 ta bilan yutdim. Bataya 100 minus oldim. Va men 75 minusli kamonni oldim. Keyingi kamon esa 200 minus. Ammo lekin buni o'zida ham 540 odamlar tutdi. Navbatga tursa bu BK. Yo'q. Mayan qisqadan berar edi, qayta tug'ilishayotgan. Bitta, uchta. Va sovutni ishlatib qolish kerak ekan. Qayta Şey ishlatib qolish kerak. Mana bu yerdan to'g'ri boshlashamiz. O'ttasha bu videoning ikkita qismi bo'ladi. Bu ikkinchi qismi, oxirgi qismi. Hazillashyapsan. Yo'q, hazil emas. Mana bu kattalarni ham yo'qotib bo'ldi. Hazil bu uchinchi qismi. Buni oxirigacha bormaguncha video tugamaydi. Eng oxirgi kabobni Qism bo'lsa farqi yo'q menga. Oxiriga aniq boraman. Endi qayta tug'ilishlar borish kerak. Bora bora bir gaplar. Ha, sen gapira olmaysan. Yo'q, o'zim gapirdim-da, gapirib qo'ydim. Ha, 750 kalikani hozir yengaman. Ikkita qoldi. Bitta qoldi. 750 kaliklar. Ha, qochib yur. Voy, jonimni chekib yubordi-yu, ichib yuborgandek. 250 minusdan oldim. Ay, 386 minus. 50 minusdan surdim dedim. Yes. Xotirayam bilan. Bu ikki qadam tutdi. Rostdan. Navbatda esa 204 k. Yaxshi. Faqat buni qo'lsim ajoyib. Faqat endi pulni ishlatmas 250 ga bitta pettalni ish ochamiz va menga mana buni ham ko'tarib qo'yamiz. Bu endi qayta tug'ilishda qilamiz. Ketdik. Tez boshlaymiz biz. 600likni olib ko'radim endi, karikni olaman degan. E, bot, nega o'lding? Bilmam. Chiqib ketdim o'yinda so'radi meni. Просто. Ha. Unda mayli. Do'stlar, shu bilan videomizning kamonni kuchaytirish videomizning 2-qismi ham tugadi. 3-qismini ko'rishni xohlasanglar, kanalga obuna bo'ling.